Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Demak, bugun biz sizlar bilan 43-chi darsimizda ko'rishib turibmiz. 43-chi darsimizda mavzu vektorlarning kolinearligi. Ya'ni vektorlarning kolinearligi deganda biz, misol uchun, ikkita vektorni olib qaraydigan bo'lsak, ularning koordinatalari bor, to'g'rimi? X, Y, Z bo'lgan koordinatalari. Ana shu mos koordinatalarning nisbati bir-biriga teng bo'lsa, ana shu vektorning kolinearligi deyiladi. Hop, ya'ni mana bunday ko'rinishda mana. Endi mana bu qayerdan kelib chiqqan desangiz, misol uchun mana bu misol x 2 ni x 1 ga bo'lsa, misol uchun qandaydir son chiqadi bari, to'g'rimi? Qanaqadir son chiqar, nechidir bo'lgandan keyin baribir. Ana shu narsa mana bunga teng bo'lsa, misol. Mana shu narsa o'sha yerdan kelib chiqadi. Ya'ni mana misol uchun x 1 ni mana buni ko'paytirib borsam x 2 teng bo'lib qoladi. Hop, x 1 ko'paygan lambdaga, to'g'rimi? Mana shu formula mana shu holatdan kelib chiqqan, ya'ni mana bundan. Hop, endi agar mana shu chiqqan mana lambda 0 dan katta chiqsa, 0 dan katta, ya'ni musbat son chiqsa, bu vektorlar parallel vektorlar deyiladi, ya'ni a vektor b vektorga parallel hisoblanadi. Agar mana shu lambda kichik bo'lsa, ya'ni 0 dan manfiy bo'lsa, unda qarama-qarshi yo'nalgan vektorlar hisoblanib qoladi bu ikki vektor. Xo'p, mana shu ko'rinishda hisoblanib boraveradi. Asosan mana bu ikkala formulalardan foydalanamiz bu misollarni yechishda. Bu misollarni, ya'ni formulalarni mukammal o'rganib, misol yechish davomida o'rganib boraveramiz. Demak, e'tiborimizni misolga qaratamiz. A, B, C nuqtalar bitta to'g'ri chiziqda yotadi. Hop, endi bu vektorning kolinearligidan kelib chiqadi, ya'ni bitta to'g'ri chiziqda, ya'ni yotadi, ana shundan kelib chiqadi. Hop, endi uni qanday qilib topamiz desangiz, hop, dastlab AB vektorini va BC vektorini topib olamiz. Demak, AB vektorini hosil qilish uchun mana bu ikkita nuqtadan foydalanamiz. Unga ko'ra B ning koordinatasidan A ning koordinatasini ayiramiz. 3 dan 2 ketsa 1, minus 2 dan 1 ketsa minus 3. Hop, endi BC vektorini hosil qilamiz. Unga ko'ra C2 dan A2ni, B2ni ayiramiz. C2 mana 0, 0 dan. Hop, 3 ketsa minus 3. Hop, A dan minus 2 ketsa minusning hisobiga plus 2 bo'lib qoladi. Endi buni kolinearlik formulasi, ya'ni mana bunga qo'yib yuboradigan bo'lsak, 1 ning minus 3 ga nisbati teng bo'lishi kerak minus 3 ning mana bunga nisbatiga. A plus 2 ga. Hop, proporsiya qilsak, minus 3 ni mana bunga ko'paytirib borsak, buni bu yoqqa ko'paytirib borsak, A plus 2 teng bo'lib qoladi. Minus 3 ni minus 3 ga ko'paytirsak, plus 9. A teng bo'ladi. 2 bu yoqqa o'tib, 9 dan 2 ketsa 7 ga teng ekan. Demak, 7 degan javob bo'lar ekan. Bu esa mana ye javobga keltirilgan. Ikkinchi misolimizda A, B, D, C trapetsiyaning asoslari. Hop, A, B asos ekan, 12 ga teng ekan. Demak, katta asos A, B hisoblanar ekan. Demak, mana bu yer A, bu yer B bo'lsa, mana shu yer 12 ga teng ekan. Hop, endi A, B, D, C. D, C. O, A, B, D, C, D mana bu yer ekan. Hamda mana bu yer C ekan. A, B, C, D. Hop, bu yer esa 8 ga teng ekan. Hop, M va N lar esa deyapti, D, A va C, B tomonlarining o'rtalari bo'lsin. Mana o'rtasi mana bu yer bo'lsin. Demak, birinchi D, A tomonniki M ekan. O, B, C, C, B tomoni esa N ekan. Mana shu o'rtalari ekan. Hop, o'rtalari bo'lsin. Unda A, B vektorini, A, B vektorini N, M vektor uzunligi teng bo'lsa, Lni bo'lsa, Lni toping deyilyapti. Hop, endi uni qanday qilib topamiz desangiz. Hop, demak, endi qaranglar. A, B vektor. A, B vektor bilasizlarki, bu yoqqa qarab yo'nalgan ekan. Demak, A, B vektorligidan bu yoqqa qarab yo'nalganligini bildik.
n m vektoridan esa u bu yoqqa qarab yo'nalganligini bildik. Bu nima natijada nima ekan? Bu qarama-qarshi vektorlar ekan. Qarama-qarshi vektorlarda mana bu formula nima bo'lardi? Mana bu l nonida mayda lambda da ana shu 0 dan kichik bo'lardi. Demak, bu yerda l nima bo'ladi? Qarama-qarshi bo'lganligi uchun kichik 0 dan, ya'ni kichik qiymatini olamiz, ya'ni 0 dan kichik bo'lgani manfiy bo'lishi kerak. Xo'p, endi uni manfiyni qanday qilib hosil qilamiz desangiz, xo'p, misol uchun bizda mana bu yer bor. AB vektor desa, mana shu AB vektorning xo'p, nimasi bor bizda? Uzunligi bor, uni ichiga teng, 12 ga teng, ha? Xo'p, bu yerda NM vektorning uzunligi yo'q uni, to'g'rimi? NM vektor endi o'rtalar bo'lgandan keyin trapetsiyadan o'rta chizig'i bo'lib qolyapti bu yerda NM. Shunda NM vektorning moduli nimaga teng bo'ladi? Xo'p, katta asos va kichik asoslarning yig'indisining yarmi, 12 ga 8 ni qo'shsak 20, 2 ga bo'lsak 10, demak 10 ga teng ekan. Xo'p, endi mana shunday turishcha bularning o'rnilariga qo'yib bo'lmaydi bularni, chunki bu yerda moduli emas. Shuning uchun har ikkala tomonni kvadratga oshirib boraman. AB vektorning modulining kvadrati bo'lib qoladi teng L kvadrat va ko'paygan NM vektorning kvadrati. Xo'p, endi mana buning o'rniga, mana buning o'rniga 12 ni kvadratni yozaman. Buni esa 10 ning kvadrati, buni maxrajga o'tkazib boraman, 10 ning kvadrati va teng bo'lib qoladi bu L kvadratga. Endi bu yerdan ildiz olaman. Ildiz olsam L qanaqa chiqadi? Plus hamda minus 12 taqsim 10 chiqadi. Endi bizga qanaqasi bo'lish kerak? L 0 dan kichik bo'lish kerak, chunki ular qarama-qarshi. Demak, L teng minusligini olaman. 12 ni 10 ga bo'lsam minus 1/2 degan javob bo'ladi. Bu esa mana B javobda keltirilgan. Xo'p, demak, 3-chi misolimizda ABDS trapetsiyaning asoslari bo'lsa deyapti. Xo'p, asoslari AB asos 13 ga teng ekan, demak katta asos AB ekan. Demak, mana bu yerni A, bu yerni B desam, mana shu tomon 13 ga teng ekan. AB tomon asosi. Xo'p, CD asosi esa ABC. C D asosi esa 7 ga teng ekan. Xo'p, shunda M va N lar deyapti. CB va DA tomonlarining o'rtalari bo'lsin. CB tomonning o'rtasi mana bu yer desam, mana shu tomon M ga to'g'ri kelar ekan. Xo'p, mana bu tomon esa DA tomonning o'rtasi esa N ga to'g'ri kelar ekan. Tomonlari o'rtalari bo'lsin deyapti. Unda mana bu yerdan lambdani toping deyapti. Xo'p, endi mana shu o'rta chiziq bo'lib qolyapti ekan trapetsiyaning. Endi bizdan nima so'rayapti? MN vektor. MN vektor nima? M dan N ga qarab yo'nalgan vektor, ya'ni mana bunday ko'rinishda. Xo'p, DS esa D dan S ga, ya'ni qarama-qarshi yo'nalyapti mana. Ko'rib turibmiz o'zimiz. Demak, u bu yoqqa qarab yo'nalgan. Nima bo'lib qolyapti? Bu vektorga, bu vektor qarama-qarshi vektor. Demak, qarama-qarshiligidan biz bilardikki, mana bu qarama-qarshi bo'lsa manfiy yechimini olamiz, ya'ni lambda 0 dan kichik bo'ladi. Demak, biz bu yerda lambdaning manfiysini yechim deb olar ekanmiz, musbatiga tegmas ekanmiz. Xo'p, endi bizda mana bu larni ikkala tomonni kvadratga oshirib borishimiz kerak, chunki shunday holat uzunligini qo'ya olmaymiz. Bu uzunligini ifodalamaydi, DS vektor modul emas. Modul bo'lganda u uzunligini bildiradi. Shuning uchun uzunligiga moslash uchun har ikkala tomonni kvadratga oshirib boramiz. Shunda DS vektorning modulining kvadrati hosil bo'lib qoladi. Tenglik. Shunda lambda kvadrat ko'paytirilgan M N vektorning kvadrati modulining. Demak, bizda nima noma'lum? DS bor, 7 ga teng. Nima yo'q? M N ning moduli yo'q. M N ning modulini topish uchun esa nima bo'lardi? Xo'p, trapetsiyaning o'rta chizig'ini topish nima qilardik? Ikkita asoslarning yig'indisini 2 ga bo'lardik. Buni bunga qo'shsak 20, 2 ga bo'lsak 10 ekan mana. Demak, mana buning o'rniga 10, buning o'rniga esa necha? DS 7 qo'yar ekanmiz. Demak, bu yerda xo'p, 7 ning kvadrati. Buni maxrajga o'tkazaman, 10 ning kvadrati bo'lib o'tadi. Va bu teng lambdaning kvadrati. Endi bundan ildiz olib borsam, lambdani topish uchun nima chiqadi? Plus hamda minus 7 taqsim 10 chiqadi. Endi biz nima dedik? Ular qarama-qarshi bo'lganligi uchun ularning manfiy yechimini olamiz. Ya'ni lambda teng minus 7 ni 10 ga bo'lsak 0/7 degan javob bo'ladi. Bu esa mana D javobda keltirilgan.
Hop, demak 4-misolimizda aytilyaptiki, x ning qanday qiymatlarida deyapti. A va b vektorlar parallel bo'ladi. Endi bu parallel bo'lishi uchun mana bu lambda 0 dan katta bo'lishi kerak, to'g'rimi? Parallellik shartiga ko'ra. Hop, endi mana bu holatda asoslarni topamiz. Ya'ni 3 ning 6 ga nisbati, 1 ning 3 ga nisbati teng bo'ladi x ning hop 6 ning x ga nisbatiga. Mana shunga teng bo'lishi kerak. Endi mana shu holatda hop bu yerda ular bir-biriga parallel bo'la olmaydi. Chunki mana bu kolinearlik shartini bajarmaydi bu. Ya'ni kolinearlik shartiga ko'ra mana bu bir-biriga teng bo'lishi kerak. Bu yerda nima bo'lyapti? Mana bu bir-biriga teng emas. Endi mana bu yerda hop x ning o'rniga misol 18 qo'ysak, mana bu bilan tenglab borish mumkin. Lekin 18 qo'ysak, lekin mana bu bilan teng bo'lmagandan keyin nima bo'lmaydi bu yerda? Bu yerda kolinearlik sharti bajarilmagandan keyin vektorlar parallel ham bo'lmaydi. Demak, bu yerda yechimga ega emas degan javob bo'ladi. Hop, bu yerda a vektorga kolinear va deyapti, a ni b ko'paytirsa 27 ni qanoatlantiruvchi a vektorini toping. Menimcha mana bu yerda b vektor bo'lgan bo'lsa kerak, bu yerda xato ketgan. Yo bo'lmasa mana bu b bo'lishi kerak, chunki bu yerda a ni ko'rsatyapti, yana shunga qarali, mana shunga kolinear bo'lgan. Hop, yana bitta a vektorini toping deyapti. Bu yerda to'g'ri kelmagan holat, shuning uchun buni b, buni a deb yozib olaylik. Hop, bu yerda mana bu vektorga a vektor kolinear bo'lish uchun nima bo'lish kerak edi? Mana shu a vektorning koordinatalarini x, y, z deydigan bo'lsam, hop 3 ning x ga nisbati teng bo'lishi kerak minus 6 ning y ga nisbatiga. Yana bu teng bo'lishi kerak 6 ning z ga nisbatiga. Mana shu kolinearlik sharti. Endi mana bu yerda skalar ko'paytmasi 27 ga teng ekan, mana shu b bilan a vektorlarining skalar ko'paytmasi. Skalar ko'paytmasi nimaga teng edi? X ning mana bu 3 ga ko'paytmasi 3 ga ko'paytmasi, ya'ni x ko'paygan 3, 3 ko'paygan x yoki bo'lmasam, hop, uni y ni minus 6 ga ko'paytmasiga yig'insin. Minus 6 bo'lganligi uchun minus 6 y ga ko'paytmasiga teng va plus 6 ni z ga ko'paytmasiga teng edi va mana shu yig'indisi 27 ga teng ekan. Skalarlik ko'paytmasining formulasidan foydalandim bu yerda. Hop, endi mana shu holatda biz mana bu yerdan mana bu ikkalasidan foydalanib, misol uchun nimani topish mumkin? Y ni topish mumkin, to'g'rimi? Bu yerdan buni bunga, buni esa bunga ko'paytirsam nima qoladi? Bu yerda olasak, masalan, y ni topaylik. Y teng bo'lib qoladi. Bu yoqqa ko'paysa, bu yoqqa ko'paysa 6 ga bo'lib borsam minus z ga teng bo'lib qoladi. Hop, endi mana buni y ning o'rniga olib borib qo'ysam nima qoladi? Mana bu minus, mana bu minusni plus qiladi-da. Hop, plus 6 z to'g'ri plus 6 z bo'lib qoladi. Endi x ni ham z orqali ifodalash mumkin, to'g'rimi? Qanday qilib desangiz, mana bu bilan mana buni proporsiya qilaylik bir-biriga. Z ni 3 ga ko'paytiraylik, x ni 6 ga ko'paytiraylik. Shunda 3 z teng bo'lib qoladi 6 x ga. Hop, bu yerdan x ni topaman, chunki men z ni topmoqchiman. X ni topsam nima bo'ladi? Bu uning maxrajiga tushib ketsa, 3 bo'linib ketsa, z taqsim 2 ga teng ekan x. Demak, x ning o'rniga mana shuni olib borib qo'yaman. Shunda 3 z taqsim 2. Hop, bu plus 6 z bo'ldi, bunga qo'shilib 12 z bo'lib qoldi, plus 12 z teng 27 ga. Hop, bu yerda buni bunga ko'paytirsam 24, 3 ni qo'shsam 27, z teng 2 proporsiya, bu yoqqa ko'payib ketsa 2 ko'paygan 27, natijada bu bilan bu qisqarib z teng ekan 2 ga. Hop, z 2 ga teng bo'lsa x nimaga teng bo'ladi? Z taqsim 2 ga teng x, demak 1 ga teng ekan. Hop, y-chi? Minus z ga teng edi, demak minus 2 ga teng ekan. Demak, mana shuni o'rni-o'rniga olib borib qo'ysam, a vektor kelib chiqadi. Ya'ni x ning o'rniga 1, y ning o'rniga minus 2, z ning o'rniga 2 degan mana shunday ko'rinishda javob bo'lar ekan.
Hop, bu yerde cevaplardan fakat yine bana D cevap doğru gelirken. Hop demek 6. misalımızda M ve N'lerde de yaptım. A ve B vektorlar karinar bulan değiller. Karinarlik şartı göre bana minus 2'nin, bana minus 1'e nisbeti teng buluş gerek. Minus 2'nin, minus 1'e nisbeti teng buluş gerek. M'nin 3'e nisbetiga. M'nin 3'e nisbetiga. Ve uyan teng buluş gerek. Minus 2'nin N'ye nisbetiga. Hop, endi men mana bu tomonidan foydalanib m ni topishim mumkinmi? Buni bunga ko'paytirsam, m ni 1 ga ko'paytirsam, m teng bo'lib qoladi. Mana 2 ta minus plus bo'lib ketadi-da, 6 ga teng ekan. Demak, m teng 6 ekan. Endi mana bu tomonidan foydalanib turib n ni topishim mumkin, to'g'rimi? Buni bunga ko'paytiraman, buni bunga ko'paytiraman. Shunda m n teng bo'lib qoladi. 2 ni 3 ga ko'paytirsam minus 6 ga. Hop, m ning o'rniga 6 qo'ysam, teng bo'lib qoladi minus 6 taqsim 6 ga. Hop, demak 6 ni 6 ga bo'lsam 1 minusning hisobiga minus 1. Demak bizdan hop 6 yu minus 1 degan javob bo'lar ekan. Ya'ni m ning o'rni 6, n ning o'rni esa minus 1. Demak bu yerda mana C javob bo'lar ekan. A va B vektorlar kolinear bo'lsa deyapti. N va m nechaga teng? Hop, ya'ni kardinal shart, ya'ni mana bundan foydalanamiz. 3 ning minus 2 ga nisbati teng bo'lish kerak. Hop, 6 ning m ga nisbatiga. Bu ham teng bo'lish kerak, minus n ni 4 ga nisbatiga. Hop, endi biz mana bu tomonidan foydalansak dastlab m ni 3 ga, buni esa bu yoqqa ko'paytirsak, shunda 3 m teng bo'ladi minus 12 ga. Bu yerdan m ni topsam teng minus 4 ga. Demak m teng ekan minus 4 ga. Endi mana bu tomonidan foydalansak biz buni bunga, buni bunga ko'paytiramiz. Shunda minus n m teng bo'lib qoladi 6 kar 4 24 ga. Bu yerdan m ning o'rniga minus 4 qo'ysam mana bu minus bilan plus bo'lib ketadi. 4 n teng 24 bo'ladi. Shunda n teng 6 ga. Demak n 6 ga yu m minus 4 ga teng ekan. Hop, unday deyilgan javob mana ko'rib turibmizki, D javobda keltirilganmi? Yoki bo'lmasam boshqasidami? Yo mana bu A javob bo'lar ekan, chunki M teng minus 4 ga, hop, N teng 6 ga degan javob mana A javob ekan. 8-chi misolimizda N ning qanday qiymatlarida deyapti. A va B vektorlar kolinear bo'ladi. Kolinearlik shartiga ko'ra yana nisbatlarni topaman. B 2 ning 1 ga nisbati. Bu farqi yo'q. Xohlasangiz bu vektorni bu vektorga nisbatini oling, bu vektorni bu vektorga nisbatini oling, bir xil javob chiqaveradi. Shuning uchun xohlaganini olib ketaveraman. Faqatgina tartib bilan olsangiz bo'ldi. 2 ning 1 ga nisbati teng bo'ladi n ning 2 ga nisbatiga. Bu ham teng ekan 6 ning 3 ga nisbatiga. Hop, bu yerdan qaranglar. Buni bu tomon ko'paytirsam ham, buni bu tomon ko'paytirsam ham chiqadi n. N teng 4 chiqadi, tamom. 4 deyilgan javob esa mana A javobda keltirilgan. Hop, bu yerda aytilyaptiki, A, B, C, D vektorlar qaysilari kolinear vektorlar? Hop, endi kolinear bo'lish uchun buning mana bu nisbati buni buning nisbatiga teng bo'lishi kerak. Misol uchun A bilan B ni tekshirib ko'rsam, hop, 2 ning buning 1 ga nisbati minus 4 ning buning ikkisiga nisbatiga tengmi bu? Teng emas, to'g'rimi? Bu kolinear emas ekan, demak chiqib ketadi o'z-o'zidan AB degan variant. Hop, AB degan variant chiqib ketdi. Hop, endi A bilan C ni solishtirib ko'raman. A vektor bilan C vektorni. Hop, endi A C vektorni solishtiradigan bo'lsam, A ning, ya'ni ikkisining C ning 1 ga nisbati teng bo'lishi kerak. A ning minus 4 ning C ning minus 2 ga nisbatiga. Mana shu to'g'rimi? Buni bunga bo'lsam 2, buni bunga bo'lsam 2. Demak to'g'rimi? To'g'ri. Demak birinchi yechimimiz AC vektor ekan. AC vektor. Hop, keyingisiga o'tamiz. A ni D bilan tekshirib ko'raman. A vektorni D vektor bilan tekshiraman. Hop, A vektorimizni D vektor bilan, ya'ni 2 ning buning minus 2 siga nisbati teng bo'lishi kerak minus 4 ning. Minus 4 ga nisbatiga bu teng emas, to'g'rimi? Demak bu bo'sh to'plam ekan, chiqib ketadi o'z-o'zidan.
Hop, endi B'ga o'taman. B bilan C'ni tekshirib ko'raman. B bilan C vektorini. Hop, B bilan C vektorini tekshirsam nima bo'ladi? Hop, B'ning biriga nisbati uning biriga nisbati teng. Hop, buning birini buni biriga nisbati, buning ikkisini buni minus ikkisiga nisbati. Demak, ikkining minus ikkiga nisbati. Hop, mana shu holatda to'g'ri bo'ladimi shu? Bu tomon 1, bu tomon minus 1 chiqadi. Bu albatta bu ham to'g'ri bo'lmaydi. Hop, demak bu yerda ham buni bunga bo'lsak 1, buni bunga bo'lsak minus 1. Demak, bular ham teng emasmi? Demak, koordinat ham emas. Bular ham chiqib ketdi o'z navbatida. Hop, keyingisiga o'tamiz. B bilan D ni solishtiramiz. B vektor bilan D vektorini. Hop, unga ko'ra B 1 mi? Buni minus 2 ga bo'lsam nima bo'ladi? Hop, minus 1 taqsim 2 teng bo'lishi kerak. Hop, buning 2sini buni minus 4 ga bo'lsam, 2 ga qisqartirib borsam, minus 1 taqsim 2 nima bo'lar? Ya'ni tengmi? Demak, bular koordinat ekan. Hop, endi C bilan D ni tekshirib ko'raman. C bilan D ni tekshirsam, C bilan D vektorini. D vektorini. Hop, unga ko'ra 1 ni minus 2 ga nisbati minus 1 taqsim 2 teng minus 2 ni minus 4 ga nisbati bu ham teng bo'lolmaydi, to'g'rimi? Bu tomon minus plus, bu tomon minus bo'lib qoladi. Demak, bu ham koordinat emas ekan. Hop, demak bu yerda javob, hop, AC bilan BD degan javob bo'lar ekan. Hop, javoblarda bunday javob yo'q. AC degan mana bunday javob bor. Mana shu, menimcha mana shu D bo'lishi kerak. Mana bu C emas, D bo'lishi kerak. Menimcha xato ketgan bu yerda. Mana ko'rib turibmiz o'z ko'zimiz bilan. Mana bu nisbat bunga teng. Ya'ni 2 ga teng, 2 ga teng. Bu yerda minus 1 taqsim 2, minus 1 taqsim 2 ga teng. Demak, bu yerda mana shular koordinat bo'ladi. Hop. Demak, A javob bo'ladi bu yerda. Hop, demak 10-misolimizda n 0 dan katta bo'lsa, n ning qanday qiymatda deyapti. Mana bu vektorlar koordinat bo'ladi. Koordinatlik shartiga ko'ra mana 2n ning 6 ga nisbati teng bo'lishi kerak 3 ning n ga nisbatiga. Proporsiya buni bu yoqqa, buni bu yoqqa ko'paytiramiz. Buni bunga ko'paytirsak 2n kvadrat teng bo'lib qoladi 6 ko'rinchi 18 ga. Bu yerdan buni bunga qisqartirsak 9, 9 dan ildiz olsak n teng, plus hamda minus 3 chiqadi, lekin bizda n 0 dan katta deyilgan shart bo'lganligi uchun n teng 3 degan javobni yechim deb olamiz. Bu esa mana B javobda keltirilgan. Hop, x ning qanday qiymatida deyapti. Mana shu vektorlar parallel bo'ladi. Parallellik deb shart qo'yib ketganining sababi bularning bularga nisbati, ya'ni mana bu 0 dan katta chiqadi, ya'ni bo'linmas. Ana shuning uchun parallel deb ketgan. Hop, unga ko'ra 2 ning mana bu 4 ga nisbati teng bo'lishi kerak. Hop, mana bu 2 ning mana bu x ning kechirasiz, x ning buning x ga nisbati, endi bir chekadan olish kerak olgandan keyin. Hop, hozir mana to'g'rilab qo'yaylik. 2 ga nisbati va mana bu 4 ni 2 ham yana o'xshab ketdi-yu ajida. Hop, bu ham teng bo'lishi kerak. Bu mana bu 4 ning mana bu 8 ga nisbatiga. Hop, bu bilan buni qisqartirsam necha? 2, to'g'rimi? Bu bilan buni qisqartirsam 2 mi? 2. Demak, bular koordinat vektorlar ekan. Hop, bu yerdan x ni topish uchun buni hopsam bu yoqqa, hopsam bu yoqqa ko'paytiraman. Buni bu yoqqa ko'paytirsam 2, mana bu 2 ni bu yoqqa ko'paytirsam 2x. Bu yerdan x ni topsam teng ekan 1 ga. 1 degan javob bo'lar ekan. Bu esa mana y javobda keltirilgan. Hop, demak 12-misolimizda a va b vektorlar koordinat bo'lsa, x ko'paygan y ning qiymatini toping. Hop, unga ko'ra mana bu 2 ning mana bu y ga nisbati teng. Hop, mana bu x ning mana bu 4 ga nisbatiga va bu ham teng 10 ning 5 ga nisbati. Hop, endi bizga mana bu tomon kerak xolos. Buni bunga ko'paytirsak x ko'paygan y teng bo'lib qoladi 8 ga. 8 degan javob bo'ladi. Bu esa mana y javobda keltirilgan. Hop, 13-misolimizda m ning qanday qiymatida mana bu vektor mana bu vektorga parallel bo'ladi. Ya'ni koordinatlik shartini qo'llaymiz bu yerda.
Xo'p, bunga ko'ra mana 2 ni m ga nisbati teng bo'lish kerak 3 ning mana bunga nisbati, ya'ni 3 tasi minus 6. Bu ham teng bo'lish kerak mana minus 4 ni 6 ga nisbatiga. Demak 8 ekan 8 ga nisbatiga teng bo'lish kerak. Xo'p, mana buni bunga bo'lsam necha qoladi? Minus 1 taqsim 2. Mana bunga bo'lsam minus 1 taqsim 2. Demak bular koordinat ekan, to'g'ri. Xo'p, endi bu yerdan m ni topish uchun buni bu yoqqa ko'paytiram. Buni yo bo'lmasa mana buni qisqartiray oldin. Minus 2 bo'lib qoladi. Buni bu yoqqa ko'paytirsam m teng bo'lib qoladi minus 4 ga. Minus 4 bo'lishi kerak ekan. Bu esa mana sizga javobda keltirilgan. 14-chi misolimizda m va n ning qanday qiymatlarida mana bu ikkita vektor koordinat bo'ladi. Ya'ni nisbatlari teng bo'lishi kerak. Unga ko'ra minus 1 ni minus 2 ga nisbati teng bo'lishi kerak. M ning mana bu minus 4 ga nisbati ham bu ham teng bo'lishi kerak. Hop 2 ning n ga nisbati ekan. Biz m n ni topishimiz kerak bo'ladi bu yerda. Hop uning uchun mana buni bunga ko'paytiramiz. Buni bunga ko'paytirib olamiz birinchi. Buni bunga ko'paytirsak 4. Mana buni bunga ko'paytirsak minus 2 m. Bu yerdan m teng minus 2 ga. Hop endi mana bu yerdan n ni bunga, buni bunga ko'paytiramiz. Hop shunda m n teng minus 8 ga. Buni o'rniga minus 2 qo'ysam n teng bo'lib qoladi. Minus 8 ni minus 2 ga bo'lsam 4 degan javob kelib chiqadi. Bizdan nima so'ralgandi? M hamda n ni. Demak yechim quyidagicha bo'lar ekan. Minus 2 yu 4 degan javob bo'lar ekan. Hop, bunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, A javobda keltirilgan. Demak, A vektor B vektorga koordinat va ularning skalar ko'paytmasi 7 ga teng bo'lsa deyapti. A vektorning uzunligini toping deyilyapti. Hop, dastlab B vektorni topib olaylik. Uni topish uchun nima qilamiz? IJK'lardan foydalanamiz. Bilamizki, IJK'lar bular birlik vektorlar. I vektor degani nima degani edi? X ning o'rniga 1, qolganlariga 0 degani edi. Hop, keyingisiga o'tamiz. G vektor o'z navbatida y ga 1, qolganlariga 0 bunda. Keyingisi k vektorga o'tamiz. Unda x, y 0, z esa 1 ga teng. Mana shunga teng. Endi mana shuni olib kelib mana bu yerlarga qo'ysak, b vektorimiz kelib chiqadi. B vektor teng y vektorga 3 ni ko'paytirar ekanman. 3 ni ko'paytirsam 3 u 0 u 0 hosil bo'lib qoladi. Hop, g vektordan minus 2 ni ko'paytirar ekanman. Minus 2 ni ko'paytirsam mana plus bo'lib qoladi. Minus 2 ni ko'paytirsam nima bo'lib qoladi g ga? 0 u minus 2 u 0 bo'lib qoladi. K vektorni qo'shar ekanman bunga, ya'ni 0 0 1 bo'lgan vektorni. Hop, hisoblayman. Shunda b vektor hosil bo'ladi. 3 ga 0 0 0 ni qo'ysam 3. 0 ga minus 2 ni va 0 ni qo'ysam minus 2. 0 ga 0 bilan 1 ni qo'ysam 1. Mana shunga teng demak b vektor. Endi ular nima deyapti? A vektorlar koordinat deyapti. Koordinat bo'lsa, demak A vektorimizning koordinatalarini x, y, z deydigan bo'lsam, koordinatlik shartiga ko'ra buning x ga nisbati, ya'ni 3 ning x ga nisbati teng bo'lishi kerak minus 2 ning y ga nisbati, ya'ni bu ham teng bo'lishi kerak 1 ning z ga nisbatiga. Hop, endi mana bularning nima bu skalar ko'paytmasi 7 ga teng ekan. Skalar ko'paytmasi nima degani edi? Mos hadlarni bir-biriga ko'paytirib yig'indisini olardik. Demak, mana bu 3 ni mana bu x ga ko'paytmasi, ya'ni 3x va uni yig'indisi minus 2 ni y ga ko'paytmasi minus 2y ga teng. Hop, 1 ni z ga ko'paytmasi plus z larning yig'indisi teng ekan 7 ga. Hop, endi mana shu yerda, mana shu holatda, mana bu yerdan y ni topsak nimaga teng? Bu buyoqqa ko'paytsa y teng bo'lib qoladi minus 2 z ga. Hop, endi mana shuni y ning o'rniga olib borib qo'yaman. X ning o'rniga ham z orqali ifodalayman uni. Uni ifodalash uchun mana bu tomon bilan mana bu tomonni proporsiya qilaman. X z ni bu yoqqa, x ni bu yoqqa ko'paytirsam, hop, x teng bo'lib qoladi 3 ta z ga, yoki bo'lmasam x teng 3 ta z ga. Endi olib borib qo'yaman o'rniga. Hop, 3 ni 3 ga ko'paytirsam 9 z minus 2 ni mana buni, mana bu minus 2 ni olib borib qo'ysam plus 4 z bo'lib qoladi va plus z va bu teng 7 ga. Hop, endi bu yerdan 9 z ga mana bu z ni qo'shsam 10, buni qo'shsam 14 z. Hop, 7 bilan 14 mahrajga tushib ketsa 1 taqsim 2 bo'lib qoladi. Demak z 1 taqsim 2 ga teng ekan. Bu yerdan x teng bo'ladiki 3 taqsim 2 ga.
y teng bo'ladi ki minus 1 ga. Mana shunga teng ekan. Demak, biz nimani topishimiz kerak? A vektorining modulini, ya'ni uzunligini. Unga ko'ra koordinatalar kvadratlar yig'insini olaman. 1 taqsim 2 ning kvadrati 1 taqsim 4 plus hop 3 taqsim 4 2 ning kvadrati 9 taqsim 4 bo'lib qoladi. Minus 1 ning kvadrati plus 1 ga teng. Tenglik. Hop, bunga buni qo'shsam 10, umumiy araj bersam mana bunga 4 tegadi. 10 ga 4 ni qo'shsam 14. Demak, izohda 14 taqsim 4 ekan. Hop, yoki bo'lmasam, mahrajda 4 dan 2 chiqadi, izohda 14 qoladi. Mana shunday javob bo'ladi. Bu esa mana B javobda keltirilgan. 16-misolimizda A va B vektorlar berilgan ekan. S vektori esa mana bu ayirma vektorga kolinar ekan. S ning qiymatini toping, ya'ni uzunligini topishimiz kerak ekan. Hop, uni topish uchun davlatsak, mana bu vektorni hosil qilib olaylik. Unga ko'ra mana shuni D vektor deyin, men nom berib shunga D vektor desam, u nimaga teng bo'lib qolar ekan? B ga 2 ni ko'paytirar ekanman, shunda 4 4 0 hosil bo'ladi. Undan ayir ekanman, minus 3 ni ko'paytirib boray A ga, shunda plus bo'lib qoladi mana bu yer. Minus 3 ni A ga ko'paytirsam minus 3 minus 6 plus 3. Endi nima qilaman? Qo'shaman bir-biriga. 4 ga minus 3 ni qo'shsam. Hop, demak qo'shib boramiz. 4 ga minus 3 ni qo'shsam 1. 4 ga minus 6 ni qo'shsam minus 2. 0 ga 3 ni qo'shsak 3. Mana shunga teng ekan D vektor. Endi nima bo'lyapti? Mana bu vektor bu vektorga kolinar ekan. Kolinar bo'lish uchun x ning mana bu 1 ga nisbati teng bo'lish kerak y ning minus 2 ga nisbatiga va bu ham teng bo'lish kerak. Hop, minus 6 ning 3 ga nisbatiga. Bu yerdan nima bo'lyapti? Hop, mana bu tomonni proporsiya qiladigan bo'lsak, bu yoqqa bu yoqqa ko'payadi. Shunda y teng ekan minus 2x ga. Hop, mana bu tomonni proporsiya qiladigan bo'lsak, bu nima bilan mana buni qisqartirib borsa mana bu yerda minus 2 qoladi. Mana minus 2 bu yoqqa ko'paysa y teng 4 ga teng bo'lib qolar ekan. Demak, bu yerdan y 4 ga teng bo'lsa x nechaga teng bo'ladi? 4 qo'ysam minus 2 ga teng bo'lib qoladi. Hop. Endi mana shu ikkita kelib chiqdi. Endi nima qilishim kerak? Ana shu s vektor hosil bo'ldi endi. S vektorining koordinatalari qanday ekan shunda? Hop, x ning o'rniga minus 2, y ning o'rniga 4 va mana bu minus 6. Mana shuni endi uzunligini topishim kerak s vektorning. Unga ko'ra izohida 2 ning kvadrati 4, 4 ning kvadrati 16, 6 ning kvadrati 36. Hop, bunga buni qo'shsam 20, bunga qo'shsam 56. Hop, izohida 56 bo'lib qolar ekan. Hop, demak bu yerda mana buni 14 ko'paygan 4 deb olsak bo'ladi. 4 dan 2 chiqadi, izohida 14 qolib ketadi. Demak, bu mana A javob. Hop, taning qanday qiymatda deyapti? A, B, C nuqtalar bir to'g'ri chiziqda yotadi deyapti. Uni aniqlash uchun hop, A, B vektorini topib olamiz dastlab. A, B vektorini. Unga ko'ra B ning koordinatalaridan A ning koordinatalarini ayiraman. 9 dan 3 ketsa 6, T dan 8 ketsa T minus 8 bo'lib qoladi. Va yana topishimiz kerak bo'ladi B, C vektorini. B, C vektorini topish nima qilamiz? S ning koordinatalaridan B ning koordinatalarini ayiraymiz. Minus 5 dan 9 ketsa minus 14. 0 dan T ketsa minus T. Mana shunga teng. Hop, endi nima qilamiz buni? Mana bu formuladan foydalanamiz endi. Ya'ni bu yerda mana buning bunga nisbati 6 ning minus 14 ga nisbati teng bo'lishi kerak. Hop, T minus 8 ning minus T ga nisbatiga. Hop, endi buni bu yoqqa, buni bu yoqqa ko'paytiramiz. Yoki bo'lmasa mana buni 2 ga qisqartirib boraylik. Bunda shunda bu yerda 3, bu yerda 7 qoladi. Buni bu yoqqa ko'paytirsam minus 3 T teng bo'lib qoladi. Buni bu yoqqa ko'paytirsam minus 7 T va plus 8 ga 56. Hop, endi mana shu yerda mana buni tenglikning bu yoqqa olib o'tsam nima qoladi bu? Hop, plus bo'lib o'tadi-da, undan 3 ta kelsa 4 ta T teng bo'lib qoladi 56 ga. Hop, 56 ni 4 ga bo'lsak 14 ga teng. 14 degan javob bo'lar ekan, bu esa mana A javobda keltirilgan. Demak, B vektor A vektorga kolinar ekan, hamda bu vektorlarning skalar ko'paytmasi 36 ga teng ekan. B vektorining uzunligini toping.
Hop qaranglar. Endi b vektori noma'lum ekan. B vektorining koordinatalari shuning uchun x, y, z deb olaylik. Hop, bunga kolinear bo'lish uchun mana bu vektor nima bo'lishi kerak? Misol uchun x ning 1 ga nisbati teng bo'lishi kerak y ning mana bu x ga nisbati va yana z ham teng bo'lishi kerak z ning 2 ga nisbatiga. Mana shu teng bo'lishi kerak kolinearlik shartiga ko'ra. Hop, endi ularning skalar ko'paytmasi deganda nimani tushunishimiz kerak? Hop, a vektorni b vektorga ko'paytmasini tushunishimiz kerak. Unga ko'ra nima qilardik? Mas koordinatalarni ko'paytirib yig'indisini olardik. Ya'ni 1 ning x ga ko'paytirsak x plus y ni 2 ga ko'paytirsak 2y plus z ni 2 ga ko'paytirsak 2z. Mana shunga teng edi. Mana shu narsa teng ekan 36 ga. Hop, mana shunga teng bo'lsa b vektorning uzunligini topishimiz kerak. Uning uchun x y larni topib olishimiz kerak bo'ladi. Hop, uni qanday qilib topamiz desangiz, mana shu holatda mana buni bunga, buni bunga ko'paytirsam z nimaga teng bo'lib qoladi? Z bilan y ni bir-biriga teng bo'lib qoladi. Bu bunga, bu bunga ko'paysa. Endi y ning o'rniga z qo'yaman mana buni o'rniga va x ning o'rniga ham z qo'yaman endi. Z ni topsam nimaga teng x? Z taxmin 2 ga teng. Hop, kelib qo'yaman x ning o'rniga. Shunda z taxmin 2 bo'ladi buni o'rniga. Hop, plus buni o'rniga z bilan y tengligi uchun buni o'rniga z qo'ysak, 2z u 2z qo'ysak 4z bo'lib qoladi. Va bu teng 36 ga. Umumiy maxraj bu yerda 2, mana buni ko'paytsam 4 kirik 8, 1 ni qo'shsak 9, demak 9z. Maxrajda 2 bu yoqqa ko'payib ketadi, 2 ko'paygan 36. Mana bu bilan buni bo'lsak, bu yerda 9 4 qoladi. Bu yerda z teng 8 ga ekanligi ma'lum bo'ladi. Z 8 ga teng bo'lsa x nechiga? 4 ga teng ekan. Y nima teng? 1-1 ga teng edi, demak y ham teng ekan 8 ga. Hop, shundan kelib chiqadiki, b vektorining koordinatalari 4, 8, 8 ekanligi ma'lum bo'ldi. Endi uning uzunligini topamiz. Ildiz ostida koordinatalar kvadratlari yig'indisi. 4 ning kvadrati 16, 8 ning kvadrati 64, 8 ning kvadrati 64. Hop, endi buni bunga qo'shsak 128, bunga 16 ni qo'shsak hop, 144, undan 12 chiqadi. 12 degan javob bo'lar ekan, bu esa mana C javobda keltirilgan.